Assalomu alaykum. 3-darsimizga marhamat. Qo'rquv nimaligini o'rgandik. Pul nimaligini o'rgandik. Endi esa bizani har bitta insonni potensiali borligini men sizlarga hozir sistemasini o'rgataman va qanaqa to'g'ri fikrlash va qanaqasiga butun hayotingizga o'sha xohlagan orzularingizni olib keltirishni, qanaqa o'ylashni men sizni mana shu darsda o'rgataman. Har bitta insonda aytganimdek juda ham ko'p potensiali bor. Potensiali bo'lganidan keyin o'sha fikrlaringiz hammasi keladi-ku sizga. Men mana shunaqa xohlayman. O'zi har bitta inson o'ziga katta bir narsa o'ylaydi. Lekin o'sha uydagilar qo'rquv to'xtatadi. Shu qo'rquvlarni biz olib tashladik. Endi esa biz harakat qilishimiz kerak. Harakat u уже siz bilasiz nima xohlayotganingizni, qanaqasiga boshqa odamlarga yordam berishingizni, nima uchun sizni Xudo bu hayotga olib keltirgan va siz mana shu harakat u nima? U o'tirib, o'ylashni boshlab, strategiya yozish, harakat qilib, hammasini yozib, siz уже natija olasiz. Natija olganingizdan keyin уже siz o'zingizga ishonchingiz bo'ladi, munosabat bo'ladi va уже yana ko'proq o'sha mana shu hamma narsa nima bu hayotda-chi o'zi hozir ko'rsataman. Har doim bu hayotda zina bor. Mana shu sxemani qilganingizdan keyin yana potensialga kelasiz. Chunki mana hozir mana shundan boshlab qo'rquvlarni olib tashlab, tepaga chiqib, keyingi zinani pastiga yana tushasiz. Bu yerdan yana bilimlar olib, uydagilaringiz bilan, yaqinlaringiz bilan, hammasi bilan ishlab, yana o'zingizga ko'proq ishonish bo'lib, yana nima deydi? Harakat, natija, ishonish bo'lib, yana tepaga ko'tarilasiz va ko'tarilganingizdan keyin yana ham bir bor keyingi zinani pastida bo'lasiz. Shunaqasiga butun hayotingiz mana shunaqa bo'laveradi. Shunaqasiga siz sekin-sekin shakllanib borasiz. O'zingizda shunchalik ko'proq ishonch bo'ladi. Уже siz boshqalarga chegaralaringiz juda ham mustahkam bo'ladi. Siz уже boshqalarga nima deyotganini eshitmaysiz ham. Siz o'zi ichingizda уже ochilib hamma sizga Xudo bergan fikrlarni hammasini ochishni boshlaysiz. Mana shu zinani esingizda bo'lsin, chunki bu juda ham muhim narsa. Siz qanchalik sekin-sekin bu hayotda ko'tarilsangiz, ko'tarilganingizda har doim keyingi zinada pastida bo'lasiz. Va yana bitta narsa tushuntirib beramoqchiman sizlarga. Ko'tarilayotganingizda, chunki inson birinchidan o'zingizga ichingizdagi dunyoyingiz bilan ishlavashni boshlayotganingizda juda muhim bitta anaqasi bor. Uydagilaringizga, yaqinlaringizga aytishingiz kerak. Hozir ichimni yoki o'zimni ustimdan ishlayapman. Shunchaki ozgina boshqacharoq o'zimni tutsam, ahamiyat bermanglar, lekin menga ishoninglar. Hozir men mana shu 1-2 oy o'zimni fikrlashimni boshqacha almashtirishim kerak, chunki men boshqacha hayot, o'zimga yaxshiroq hayot xohlayman deb tushuntirishingiz kerak. Chunki siz almashish boshlayotganingizda, masalan, sizni og'aynilaringiz ishlari ko'tarilib ketsa yoki boy bo'lib ketsa, ko'pincha siz uni yonida qanaqasiga o'zingizni tutishni bilmaysiz. Bilasiz, men bilaman bu meni og'aynim yoki meni o'rtog'im, lekin u siz bilan siz og'ayningiz mashhurda bo'lsa, siz hali mashhurda bo'lsangiz, bir xil fikrlar bo'lmaydi. Shuning uchun og'ayningiz tepaga ko'tarilsa, bu birinchidan nimaga yaxshi? Bu nima degani? Siz ham juda ham yaqin vaqtda tepaga chiqasiz deb. Lekin to'g'ri o'ylashingiz kerak.
uni yomon ko'rib yoki o'zingizni boshqacha his qilmasdan, mana o'sha energiyani o'sha odamdan o'rganishingiz kerak. Lekin o'zingizni qanaqadir yomon his qilishingiz kerak emas. Chunki men tupoyman yoki men shunchalik pulim yo'q. Uni puli ko'pdir. Lekin u ham siz ham insonsiz. U ham siz ham Xudoni mo'jizasisiz. U ham siz ham bu hayotga hech narsasiz kelgan, siz ham ikkalovingiz ham hech narsasiz ketasizlar. Finansiy tarafiga qaramasdan, nabarot hurmat qilib, og'aningizdan o'rganishingiz kerak. Qanaqasiga mana shu zinadan shunchalik tepaga tez ketganligini. Va juda ham muhim, mana shunaqa odamlar bilan qanchalik ko'proq o'rtoq bo'lsangiz, shunchalik mana shu zinadan tezroq siz tepaga ko'tarilasiz. Chunki botigi odamlar har doim botigi odamlarga yordam qilgisi keladi. Ular sizga hech qanaqa hasadlik qilmaydi. Chunki uni hayotida уже hamma narsa bor. Shuning uchun birinchidan mana shunaqa muvaffaqiyatli odamlarning orasida qanchalik ko'proq yursangiz, shunchalik mana shu zinadan sizga kimdir qo'lini berib, yur qilib tezroq mana shu zinadan tepaga chiqasiz. Muvaffaqiyatli odamlar ichida обязательно qanchalik ko'proq bo'lsa sizni atrofingizda, shunchalik tezroq bu hayotda siz tepaga zinadan mana shu zinadan ko'tarilasiz. Har bitta zinada mana hozir mana masjidga keldingizda, masjidda qanaqadir rasm yoki kartina bo'lishi kerak. O'shani siz namoz o'qiyotganingizda yoki Qur'on o'qiyotganingizda yoki Xudo bilan gaplashayotganingizda yoki mana bir o'zingiz bilan bo'lganingizda daftar olib yozishni boshlang. Nima xohlayotganingizni, nima uchun xohlayotganingizni va mana shu rasmni qanchalik o'sha rasmni tasavvur qilsangiz, shunchalik oldingi darsda aytgan o'sha katta gorilla, qo'rquv gorillasi qanchalik tushuntirib bera olsangiz unga, shunchalik o'sha tez sizni hayotingizga keladi. Mana shu zinaga masjidga kelganingizdan keyin boshqa narsalar xohlaysiz. Keyin yana xohlaysiz. Mana shunaqasiga sekin-sekin tepaga ko'tarilib olasiz. Qanaqa mana shu potensialga kelish, potensialga harakat bilan keyin natija olasiz. Ishonish o'zingizga ko'proq bo'ladi. Mana masjidda hozir ko'ryapsiz, hech qanaqa qo'rquvlar yo'q. Va hech qanaqa boshqa odamlardan, mana ko'ryapsizmi, chegaralaringiz bor. Boshqa odamlardan hech qanaqa fikrlar yo'q. Sizni oldingizda faqat sizni tepaga ko'taradigan odamlar bo'lishi muhim. Masalan, sizni o'rtoqlaringiz yoki sizni og'aynilaringiz yoki yaqinlaringiz yoki ishxonada siz kelasiz va ularning orasida o'zingizni yomon his qilsangiz, o'sha sizga katta indikator. O'sha siz o'sha hissi siz o'sha noto'g'ri joyligingizni o'sha sizga Xudo beryapti, signal. O'shani eshitishingiz kerak. O'sha juda ham eshitishingiz muhim. Lekin odamlar nima qiladi? Ko'pinchalik chidashim kerak. Yo'q. Hech narsani chidashingiz kerak emas. Xudo sizni chidashga bu hayotga yaratmagan. Siz bu hayotga mazza qilgani kelgansiz. Uxlab, dam olib, dunyoni ko'rib, hamma narsalarni qanaqadir mo'jizalar, tabiatlar sizlar uchun, biz uchun yaratganini ko'rib, bir-birimizga yordam berib, mana shu energiyada biz yashashimiz kerak.
No, ko'pinchalik odamlar, yana bir marta aytaman, farqi Amerikadan O'zbekistonga. Odamlar Amerikada bir-biriga ishonadi, biznesini to'g'ri qiladi, bir-birini aldamaydi va bir-birini hurmat qiladi. Mana shu narsalarni biz mana shu O'zbekistonga qo'ysak, butun respublika almashadi. Ishonch, hurmat, mehr juda ham muhim. Birinchidan o'zingizdan boshlashingiz kerak. Aytasiz, odamlar mana shunaqa. Birinchidan o'zingiz boshqa odamlarni to'g'risida gapirish tomon qilishingiz kerak. O'zingizdan boshlab, o'zingizga mehr va sevgi va hurmat berishingiz kerak. Nima uchun berishingiz kerak? Chunki sizni Alloh bu hayotga yaratgan. Siz o'zingizga quloq solmasdan, siz o'zingiz hurmat qilmasdan yursangiz, qanaqasiga boshqalardan o'shani siz talab qila olasiz. Men har bitta Alloh yaratgan bandani hurmat qilaman. O'zimdan boshlab. Va yaqin odamlar, qaysi bir ham odam butun dunyoda qancha aylanmagan bo'lsam ham, har bitta insonga juda ham ko'p hurmatim bor. Sani bu aldiydi deydi. Bu sani hozir anaqa, bu yomon odam deydi. Men boshqalarga quloq solmayman. Chunki men uchun yomon odam yo'q. Har bitta insonni joyi bor bu hayotda. Va men Xudoni hurmat qilib, har bitta insonini hurmat qilaman, yaxshi ko'raman va eshitaman. Har bitta inson hayotingizga просто tak kelmaydi. Har bitta inson sizni hayotingizda biror narsa sizga yordam berishga kelgan. Shuning uchun har bitta insonga siz o'zingizdan boshlab har doim hurmat qilib, mehr berib yurishingiz shart. Siz xohlaydigan narsalarni bu hayotga olib keltirish. Hozir men sizlarni bitta texnika o'rgataman. Masalan, hozir siz aytasiz, meni hayotimda juda ham ko'p problema bor, juda ham ko'p qiyinchiliklar bor deysiz. Nima qat'iy nazar o'tirib, nima hayotingizda hozir zo'r bo'lib ketayotganini, nima uchun siz shukr qilishingizni hozir menga 5 ta narsani yozishingiz kerak. Bu sizga uyga vazifa. Ertalab uyg'ondingizmi? Rahmat. Har kuni bu dunyoda statistika 1 million odam ertalab uyg'onmaydi. Va 2-3 million uyg'onganida ham o'sha yaqin odamini yo'qotadi. Endi tasavvur qiling. Uyg'ondingiz. Shukr. Hech kim yaqinlaringizdan kasal emas, hammasi yoningizda. Yana shukr. Statistikaga tushmadingiz. Уже 3-chisida nafas olayotganimga shukr. Ko'zimni ochganimga shukr. Gapira olmayman shukr. Eshita olmayman shukr. Mana shunaqasiga shukr qanchalik ko'proq qilsangiz, shunchalik sizga Xudo hayotingizda ko'proq narsa olib keltiradi. Lekin siz uyg'onib, voy, hozir masjidga borishim kerak, bu qilishim kerak. Xudo, mana shu senga yomonmi? Men senga ko'rsataman nima yomonligini deb yana battar ham kuningiz ketadi. Shuning uchun juda ham muhim pozitiv o'ylash. Pozitiv o'ylamasangiz, bu hayotni Xudo sizga qanaqa planlari bo'lgan bo'lsa, siz yashay olmaysiz. Shunchaki mana shu 3 ta darsdan Amerikadan sizlar uchun nimani tushuntirmoqchiman?
pozitiv o'ylash, fikrlash judayam muhim. Ishxonadan sizni haydashdi. Rahmat deng. Rahmat deng, chunki siz uchun undan ham bir narsa yaxshi kutilyapti. Siz Xudoni planiga ishonishingiz kerak. Bir narsa noto'g'ri bo'layotgan bo'lsa ham, o'sha payt qo'rquv praktikasini qilasiz. Men bilan hech narsa yomon emas, chunki Xudo meni yonimda. O'zingizga mana shu qo'rquv hissini ichingizdan yo'q qilasiz. Va o'sha payt meni dunyoyimda hammasi zo'r. Meni dunyoyimda hammasi zo'r. Nima yomonlik bo'lsa ham meni dunyoyimda hammasi zo'r deb telefoningizni ustiga yozib qo'ying. Meni dunyoyimda hammasi zo'r. Chunki Xudo sizga bu hayotni zo'r qilib, zo'r mazza qilib yashashingizga sizni bu dunyoga olib keltirgan. Настроениyangiz yo'q, meni hayotimda hammasi zo'r. Ishlaringiz ketmayapti, meni hayotimda hammasi zo'r. Mana shu sizni devizingiz bo'lishingiz kerak. Har doim. Mana shunaqasiga hamma sinovlardan o'tasiz. Shunaqasiga bu anaqadan nima deydi? Meni hayotimda hammasi zo'r tepaga. Meni hayotimda hammasi zo'r. Ishonch. Meni hayotimda hammasi zo'r. Odamlar zo'r, ishim zo'r, uyim zo'r, mashinam zo'r, hammasi zo'r. Yo'q bo'lsa ham mashinangiz. Mashinam zo'r deyishingiz kerak. O'sha mashina sizni hayotingizga paydo bo'ladi. Katta uy, meni uyim zo'r deb o'sha uyni o'ylashingiz kerak. O'sha uyni men aytganimdek siz butun rasmini miyangizga qo'yishingiz kerak. Meni uyim eng zo'r deb o'ylashingiz kerak. Tepaga ko'tarilib hayotingizni sizga Xudo berish boshlaydi. Qanchalik pozitiv siz o'ylasangiz, shunchalik yengil sizga Xudo beradi. Oldinga aytganimdek, butun hamma g'alvalarimiz o'zimiz bu hayotga olib keltirganmiz. Xudo bizga o'sha g'alvalarni qilmagan. U shayton. Shayton paydo bo'lsa, sразу aytgan, men Xudoni bandasiman. Allohning bandasiman. Hamma fikrlarim yaxshilikka. Butun hayotim zo'r. Deb mana shunaqasiga sizni miyangizni almashtirishingiz kerak. Hech qachon hech kimni yomonlamang. Hech qachon hech kimni g'iybat qilmang. Chunki Xudo bilasizmi nima qiladi? Sizni o'sha odamni joyiga o'tkazib qo'yadi. Shuning uchun har bitta inson hayotingizda yomonlik qilgan bo'lsa ham, o'sha jon u dunyoda o'ziga shunchalik qiyin masalani olgan. Chunki bu hayotga kelib sizni o'rgatgan. Hamma yomon situatsiya, yomon deysizlar, yomon narsa yo'q. O'sha ham pozitiv bo'lgan. Chunki hozir meni hayotim boshqacha. Meni amerikanец erim men bilan mana O'zbekistonga kelib, men sizlarga yordam berib, qanaqa to'g'ri o'ylashni kelganman. Qanchalik meni foydam mana shu O'zbekistonga tegyapti hozir. Shuning uchun men sizga yana bir bor aytaman, pozitiv o'ylash juda ham muhim hayotingizda. Shu bilan sizlar bilan xayrlashaman. Kattakon sizlarga rahmat. Bizani kanalimizga yoziling. Biz hammamiz pozitiv o'ylaydigan odamlar ko'proq bo'laylik. Katta community qilamiz. Bir-birimizga ishonamiz va har doim bir-birimizni yonimizda bo'lamiz. Katta rahmat.